Video chiqaruvdim, xabaringlar bo'lsa kerak, hozir chiqarib qo'yaman yana boshqatdan история ga. Rayla matematikasi onlayn kursini ertaga oxirgi kuni sotib olganlarga кислотный смывка darsimni chegirmada qilib beraman dedim. Undan u yog'iga bu chegirma amal qilmaydi. Kimgadir qiziq bo'lsa, kimgadir кислотный смывка ham и mana bu Rayla matematikasi darsi ham kerak bo'lsa, tezroq yozinglar, chunki undan u yog'iga 300 000 qilib qo'ygandim narxini, keyin yana 500 000ga ko'tariladi. Bunaqa chegirmalarni o'zi judayam kam qilaman, bilasizlar. Foydalanib qolinglar, hurmatli hamkasblar, bu sizlarga tegishli. Hozir Elis gruppasidagi darsam rosa zo'r bo'ldi desa yozishibdi, личка mga ham yozishyapti, hozir dars rosa tushunarli bo'ldi deb. Да, mendan ham yaxshi mutaxassislar judayam ko'p, ishini zo'r biladigan koloristlar judayam ko'p, lekin buni yaxshi tushuntirib beradigan o'qituvchilar kam.